Buxoro psixologiya va xorijiy tillar instituti o'zining nomini Buxoro xalqaro universitetiga o'zgartirdi. Men amaliyotchi psixolog Mohinabonu Otabekovna o'zimning faoliyatim davomida ushbu institut amaliyotchi psixologlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida turli konferensiyalar o'tkazishidan xabarim bor va bugun mana shu universitet yana qanday qulayliklari va imkoniyatlari bilan biz amaliyotchi psixologlarni qo'llab-quvvatlaydi. Mana shular to'g'risida batafsil bilib olish maqsadida universitet rektori Baratov Sharif Ramazonovichdan intervyu olish maqsadida keldim. Men Barotov Sharif Ramazonovich, psixologiya fanlari doktori, professor, Buxoro xalqaro universitetining rektori, Xalqaro psixologiya fanlar akademiyasining haqiqiy a'zosi hamda Xalqaro psixologiya fanlar akademiyasining vitse-prezidenti hisoblanaman. Xo'sh, bizni institutimiz oldingi nomi Buxoro psixologiya va xorijiy tillar instituti deb hisoblanadi. Biz xalqaro aloqalarni kuchaytirdik. Mana bugungi O'zbekistonda ta'lim to'g'risidagi islohotlarni muvaffaqiyatli amalga oshirish natijasida mana shu xalqaro aloqalar juda yaxshi yo'lga qo'yildi. Bizni institutda ham 10dan ortiq davlatlar bilan xalqaro aloqalar o'rnatildi va xalqaro miqyosdagi olimlar bilan, top mingtalikka kirgan oliy ta'lim muassasalari bilan butun dunyodagi biz memorandumlar tashkil qildik va shularning natijasida institutning nomini Buxoro xalqaro universitet deb nomladik. Bugungi kunda ushbu universitetimizda 2,5 mingdan ortiq talaba tahsil ko'rmoqda. Demak, 26 ta ta'lim yo'nalishlarimiz bor. Demak, bakalavriat, magistratura, doktorantura yo'nalishlarida demak, talabalarimiz tahsil olmoqda. Ustoz, ushbu institutni tashkil qilishdan maqsad nima edi va institutingizni boshqa institut va universitetlardan farqli jihatlari nimalar? Demak, bizni Buxoro xalqaro universitetimiz asosan 2021-yilda 29 dekabr, 29 oktyabr sanasida prezidentimizning Buxoroga tashriflari davomida qo'llab quvvatlangan, demak, prezident administratsiyasining 98-protokol bilan tasdiqlangan litsenziya asosida tashkil etildi. Bugungi kunda universitetimiz bitiruvchilari mavjud. Uchta yo'nalish, uchta demak, magistrlik dissertatsiyalarni himoya qilib, magistrlarimiz uchta yo'nalishda chiqdi va mana magistrlik bitiruvchilarimiz bu yil birinchi ilk bor psixologiyadan bitiruvchilarimiz chiqyapti. Dastlab avval bizni institutimiz Buxoro psixologiya va xorij tillari instituti deb tashkil qilingan. Bu O'zbekistonda professional psixolog tayyorlaydigan yagona institut hisoblanadi. Endi institutimizni albatta yutuqlari talaygina. Shu 4 yil davomida ancha yutuqlarga erishdik. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, boshqa oliy ta'lim muassasalaridan bizni institutimizni, bizni oliy ta'lim muassasamizni farqi nimada? Birinchi farqi shundaki, biz asosan professional psixologlar tayyorlashga ixtisoslashganmiz. Bu institutimizni emblemasida ham mavjud. Boshqa ta'lim yo'nalishlari ham bor albatta. Ikkinchi farqi, bizni institutimizda talaba bakalavriat bo'lib kiradi, fan doktori bo'lib chiqib ketadi. Bakalavriatni bizda o'qiydi, magistraturani bizda o'qiydi va demak, doktoranturani bizda o'qiydi hamda ilmiy ixtisoslashgan kengashimiz mavjud, psixologiya bo'yicha fan doktori bo'lib diplomni olib ketadi va mana shu demak, tizim bizda yo'lga qo'yilgan, boshqalardan farqli. Yana boshqa institutlardan farqimiz, bizni institutimizda ikkita jurnal chop etiladi va bu bitta jurnal o'zimizni O'zbekiston Respublikasida Oliy attestatsiya komissiyasidan tan olingan va ikkinchi jurnalimiz ham xalqaro jurnal sifatida O'zbekiston demak, Oliy attestatsiya komissiyasi tomonidan tan olingan. Mana birinchi o'zimizda ilmiy axborotnomamiz chiqadi bizni jurnalimizda va ikkinchi "Вестник интерактивной психологии" degan jurnal Yaroslavl bilan birgalikda, Rossiya bilan birgalikda bu jurnalimiz chiqadi. Bu ilmiy ish qiluvchi. Talabgorlar uchun, dissertatsiya yoqlovchilar uchun mana shu jurnalda chiqqan maqolasi alohida ularni dissertatsiya natijasi sifatida, demak, rasmiy qayd etishga ruxsat etilgan. Bu boshqa institutlardan alohida bizni institutimizda ajralib turadigan farqi hisoblanadi. Bundan tashqari, bizni institutimiz butun xalqaro miqyosda 10dan ortiq davlatlar bilan xalqaro aloqalarni, memorandumlarni o'rnatgan. Mana shu jihatdan ham farq qiladi va bizni institutimizda kredit modul tizimida, demak, reyting tizimida, demak, talabalar tahsil oladilar. Va bundan tashqari, yana boshqa institutlardan farqimiz shundaki, bugungacha bizni institutimizda yetti nafar magistrlarimiz fan doktori bo'lib, уже diplomlarni olib ketdi. Ular magistraturani bitirishi bilan ko'plari bir yil davomida va 1,5 yil davomida fan doktori ilmiy darajasini olib ketdi. Sababi magistraturaga qabul qilgan paytda biza o'sha doktorlik dissertatsiyasini beramiz va maqolalarni chiqarib ulguradi. Va shu jihatdan bugungi kunda bizni faxrimiz, yetti nafar bitiruvchimiz fan doktori. Mana shu 4 yil bo'lganimizda, 4 yil davomida mana shunday katta biz natijalarga erishganmiz. Bundan tashqari, Oliy attestatsiya komissiyasini ro'yxatiga biz kirganmiz. Bizni institutimizdan dotsent ilmiy unvoni, professor ilmiy unvonlariga biz bemalol ilmiy kengash qarori bilan mana shu VAKka yo'llab va u yerdan diplomlarni olib berish huquqiga egamiz. Mana shu institutimizda bugungi kunda ta'lim tarbiya yo'nalishlari bo'yicha mana shunday katta yutuqlar amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari, bizni bitta psixologiya kafedramizni o'zida olti nafar fan doktori, to'rt nafar fan nomzodlari faoliyat ko'rsatadi. Demak, ilmiy salohiyat 62 foizni tashkil etadi. Bu ham o'sha talabalarni professional darajada tayyorlashda, man o'ylayman, alohida ahamiyat kasb etadi. Bundan tashqari, bizni institutimizda, demak, sakkizta magistratura yo'nalishi, demak, 15ta bakalavriat yo'nalishi, uchta doktorantura yo'nalishlarimiz mavjud. Ustoz, Buxoro xalqaro universitetida psixologiya yo'nalishidan tashqari yana qanday yo'nalishlar mavjud? Bizda mana oldingi nimalarimizda, nomlanishimizda Buxoro psixologiya xorijiy tillar instituti deyilgan. Ko'p kishi o'ylaydiki, faqat psixologiya bilan xorijiy tillar instituti yo'nalishi bo'yicha mutaxassislar tayyorlanadi deb aytadi. Lekin biz bugungi kunda boshqa yo'nalishlarda ham juda katta muvaffaqiyatli, demak, talabalarni tayyorlamoqdamiz. Masalan, iqtisodiyot ta'lim yo'nalishi, o'zbek tili va filologiyasi, boshlang'ich ta'lim, maktabgacha ta'lim, demak, milliy g'oya va boshqa qator yo'nalishlarda ham biz mutaxassis tayyorlaymiz. Yana bundan tashqari, matematika, o'zbek tili, rus tili yo'nalishlarida sirtqi ta'lim yo'nalishi bo'lmasada, bizda masofaviy ta'lim yo'nalishlarimiz mavjud. Bugungi kunda to'qqizta yo'nalishda, demak, masofaviy ta'lim asosida dars berish imkoniyatimiz ham mavjud. Demak, Buxoro xalqaro universiteti deyilishiga yana bir sabab, demak, juda ko'p yo'nalishlarda biz ham mutaxassis chiqaramiz. Mana shu doktoranturani o'zini borligi ham pedagogika yo'nalishida, filologiya yo'nalishida, psixologiya yo'nalishida bugungi kunda doktorantura ochilganligi ham, demak, bizni institutimizni kelajagi, strategik kelajagi porloq ekanligidan dalolat beradi. Buxoro xalqaro universitetining ko'plab konferensiyalarida shaxsan o'zim ham ishtirok etdim va qiziqyapman, bundan keyin yana qanday konferensiyalar o'tkazish niyatlaringiz bor? Haqiqatdan ham institutimiz tashkil etilganidan buyon, demak, har yil bir nechta biza xalqaro miqyosdagi konferensiyalarni o'tkazib kelyapmiz. Mana bu yil 16, 18-mart kunlari, demak, Xalqaro psixologiya fanlar akademiyasi bilan hamkorlikda, demak, "Психология 21 столетия", 21-asr psixologiyasi mavzusida juda katta xalqaro konferensiya o'tkazdik. Bu konferensiyada Xalqaro psixologiya fanlar akademiyasining prezidenti Kozlov Vladimir Vasilevich boshchiligidagi, demak, 50dan ortiq davlatlardan, demak, olimlar tashrif buyurishdi. Ushbu konferensiya, demak, O'zbekistonda psixologiyani rivojlanishida milliy qadriyatlarimizni. Psixologik mohiyatini ochib berishda juda katta ahamiyat kasb etdi. Bundan tashqari, bizlar ushbu yilni oxirigacha Turkiya oliy ta'lim muassasalari bilan, yana Rossiya oliy ta'lim muassasalari bilan, Qozog'iston oliy ta'lim muassasalari olimlari bilan hamkorlikda bir nechta konferensiyalarni rejalashtirganmiz. Bundan tashqari, davlat grantlari, mana Turkiya davlat universiteti bilan hamkorlikda bitta davlat grantlari loyihasini biza tashkil qildik. Undan tashqari, Erasmus Mundus, Yevropa mamlakatlarida ishlaydigan xalqaro grantlar ustida ishlayapmiz. Ushbu grantlar natijalari bo'yicha, demak, xalqaro konferensiyalarda tegishli hisobotlar beriladi. Har bir xalqaro tashkil etilgan konferensiya bizni mutaxassislarimizni professional psixolog bo'lib yetishishlarida juda katta ahamiyat kasb etadi. Bundan tashqari, 20dan ortiq olimlarimiz universitetimizga kelib dars bermoqdalar. Masalan, Turkiya olimlari keldilar, Rossiya olimlaridan judayam ko'p olimlar kelib, bizni talabalarimizga psixologiyaning eng yangi dolzarb masalalari bo'yicha, xorijiy tillarning eng dolzarb masalalari bo'yicha ma'ruzalar o'qib ketyapti. Bu ham talabalarimizni kelajakdagi, demak, yaxshi mutaxassis bo'lib yetishlarida alohida ahamiyat kasb etadi. Endi yana ko'pchilikni qiziqtiradigan savol: sizning universitetingizda talabalar davlat grantlari asosida ham o'qishlari mumkinmi? Albatta, bugungi kunda hukumatimiz tomonidan iqtidorli talabalarni qo'llab quvvatlash uchun nodavlat oliy ta'lim muassasalariga ham juda katta imkoniyatlar yaratilmoqda. Buning uchun biz hukumatimizdan juda katta minnatdorchilik bildiramiz. Bizni institutimizda ham bugungi kunda 50 nafar talabamiz davlat grantlari asosida tahsil oladi, chunki bu demak, Oliy ta'lim vazirligi tomonidan tasdiqlangan reja asosida, davlat grantlari asosida, demak, 50 nafar talabamiz tahsil oladi. Va bundan tashqari, bizda, demak, yetti nafar, demak, talabgorimiz, demak, doktoranturada tahsil oladi. Bular ham davlat tomonidan har birlariga, demak, 6,5 milliondan, demak, stipendiya belgilangan doktorantlarimizga. Olti nafar doktorantimiz, boshqa xususiy ta'lim muassasalariga yo'q bu imkoniyat, bizga shunday imkoniyat berilgan. Olti nafar doktorantimiz, demak, doktoranturada tahsil olmoqda. Bu yil demak, ikkinchi kursda o'qiyapti. Mana shu ikkinchi kursni o'zida ularni ishlari deyarli 90% tayyor bo'lgan. Ular shu yilni o'zida himoya qilib ketishlari mumkin. Demak, 50 nafar davlat grantlari va olti nafar, demak, doktorantlarimiz davlat tomonidan qo'llab quvvatlanish asosida tahsil olmoqda. Va bu kelajakda bizda albatta juda katta imkoniyatlar yaratishga xizmat qiladi. Va bundan tashqari, biz yana yutuqlarimizdan bittasi, demak, prezidentimizning ushbu yilning 14-fevralda yoshlar bilan uchrashuvlarida qo'ygan talablaridan kelib chiqib, Garvard universitetida, demak, Amerikadagi dunyoda birinchi o'rinda turgan Garvard universitetida uchun talabalarimiz orasidan tayyorlov kurslarini tashkil qilganmiz. Bizda endi xorijiy tilga ixtisoslashgan judayam ko'p talabalarimiz bor. 100dan ortiq talabalarimiz IELTS sertifikatiga ega. Mana shularni olib, qayta alohida tayyorlab, demak, dunyoda birinchi o'rinda turgan Garvard universitetiga tayyorlov ishlarini olib bormoqdamiz. Xudo xohlasa, yanvar oyidagi Garvard institutida bo'ladigan imtihonda yaxshi natijalar qo'lga kiritamiz deb umid qilamiz.